Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Biz Jallovot oblasida Binsavxoz degan qishloqda pechkan boshladik. Рабочий stol mo'ykasi bilan 2 etajli isitadigan. Tepasi mansarda uy bo'ladigan. Shu pechkamiz 2 etajli isitadi. Pechkani o'tayotgan joylari bitib qoldi. Bu qator ko'rsatib qo'yaylik. Tutib yuradigan yo'llari qanaqa bo'lishdi, xotlarini. Mana bu o'tayotdi hozir. Bu to'xofkani mayda bekiladi hozir ish bilan mayda ham. O't buyetiga ham tegadi, tepasiga ham tegadi, bu yonboshiga ham tegadi. Pastda tagiga ham tegadi. O't yonib, bu yerdan pastga tushib ketadi. Pastga tushib ketib, mana 25 sm. Zubchati kanal bo'ladi. Xod yo'li, o'sha tishli yo'l bo'ladi. Hozir 5-6 ta urvinda bo'ladi bu. Shu tepaga chiqib ketguncha, tepasidan navbatdan bir kanallari kelganda ko'rsatamiz. Bu tarafiga hozir arka qilishni boshlaymiz. 2 ta arka bo'ladi, bu yer mo'yka bilan o'sha рабочий stoliga, ish o'rniga. Mana foto boshlandi. Zubchati kanal. Ko'rsatib qo'yaman. Bu kanal taydan to'g'ri tutun chiqadi. Tutun chiqib bu tarafga o'tadi. Duxovkani tagiga o'tadi. Duxovkani oldi bilan chiqib ketadi. Mana. Duxovkani oldi bilan chiqib duxovkani oldidan chiqib mashaga ko'tarilganda, duxovkani oldi bilan chiqib mashaga ko'tarilganda ustiga mana lis qo'ydim. Mana g'ish qo'ysam bo'ladi, lis qo'ysam bo'ladi, lis boradi. Bu yoqqa qarab yurgizadi tutunni yana. Nariga devorga taqaydi. Duxovka mana yerda qoladi. Tutun nariga devorga taqaydi. Mana yerdan hozir men qilib yana yurgizamiz bu tutunni. Yana duxovkaga qarab haydaymiz tutunni. Duxovkaga tegadi, yana devorga boradi. Shu bilan chiqib ketadi. Shunda chiqayotgan tutun mana bunaqa chiqib ketyapti. Tom tepasiga chiqib ketguncha shunaqa chiqib ketadi. Zubchati kanal. 3 ta kanal, 5 ta kanal emas bu. Zubchati kanal deydi bu. Zubchati kanal. Birinchi etajda 3 ta. Ikkinchi etajda ko'ramiz, ikkinchi etajda qanday qilsa qulay bo'ladi. Bu shu qolishi 8 sm yo 9 sm qoladi. Bundan katta emas. Рабочий stoli, mo'ykasi. Mana 2 etajli isitadigan pechkamiz bitib qoldi. Bu qator ko'rsataylik, o'tda yoqdik.
zubchuti sistemada zubchuti xod kanal nimada qo'yadi bu yerda pechkachalar оборот 12 ta оборотli pechka ekan unda. Agar оборотga sanaydigan bo'lsa, ular bo'limida har bir bo'limida 2 tadan, birinchi etajida 3 ta, ikkinchi etajida ham 3 ta. İkinci etajni hozir ko'rsatamiz. Ana o'tlar yonyapti. Pechka germetичный. Ana dov chiqmayapti hech qanaqa. Ochib qo'ysa dov chiqadi. Tepasini ko'rsatib qo'ying. İkinci etaj mansardli bo'ladi. Shu ustida har bir ikkitali xodni o'rtasida tozalaydigan achistga eshik qo'yib qo'ydik. Bu tarafida duxovkasi bor. Mana tarafida рабочий stol, tarafida moyka. Kattaroq qilib, kattaroq razmerida qilishar ekan. Moykani kattasidan qo'yib. Bunga ketgan rasxod 43 ming so'm usta haqqisi bilan ketdi. 2 etajda isitadi.